zombiler. Eng yaxshi zombi filmlar o'ntaligi. Agar siz ham tirik murdalar, ya'ni zombilarga qarshi qanday kurashish kerakligini bilishni istasangiz, unda quyidagi filmlarni tomosha qilishni tavsiya qilamiz. Albatta bu hazil. Ammo quyida zombilar ishtirok etgan filmlar 10 taligi e'tiboringizga taqdim etiladi. Hammaga a'lo kayfiyat. Ekspert media kanalida kino sharh loyihasi va biz zombi filmlarni e'tiboringizga havola etamiz. Shunchaki qulayroq joylashing. Siz kutgan va kutmagan qo'rqinchli filmlar bo'lishi mumkin. Top 10-talik 10-chi o'rin. Dunyolar jangi Z. Ushbu filmni agarda siz tomosha qilgan bo'lsangiz, chindan ham zo'r film ekanligiga ishonchingiz komil bo'ladi. Agarda tomosha qilmagan bo'lsangiz, sizga hozirroq tavsiya beraman. Zombi filmlar ichida meni hayratga sola olgan film faqatgina mana shu. Ular go'yoki haqiqiy hayotda ham bordek tuyuladi. Demak, 10-chi o'rinda Dunyolar jangi Z. 2013 yilda rejissyor Mark Foster suratga olgan Apokalips jangari filmida bosh rollarni Brad Pitt, Mary Ellie, Ennis va James Baddale ijro etishgan. O'tkir syujetli blokbaster AQShning g'arbiy sohillarida noma'lum virus tarqalganligi haqida. Keyinroq politsiya odamlarga tajovuzlar haqida xabar qiladi. Odatiy tonglardan birida BMTning sobiq xodimi Gerald Lane qayerdadir harbiy holat e'lon qilingani haqidagi reportajga e'tibor qaratmaydi. Ammo avtomobillar tiqilinchidan qolib ketgach, barchasiga o'z ko'zi bilan guvoh bo'ladi. Zombi odamlarga hujum qilgandan so'ng, qurbonlar ham 12 soniyadan so'ng zombiga aylanayotgandi. Endi u o'z oilasini qutqarish barobarida virus pandemiyasini ham to'xtatib, insoniyatni qutqarishi lozim bo'ladi. Va u harbiylar bilan birga pandemiya o'chog'i Janubiy Koreyadagi AQSh bazasiga otlanadi. Chunki virus aynan o'sha yerda aniqlangandi. Ammo undan qutulishning birgina yo'li bor. U ham bo'lsa, vaksina. Film byudjeti 200 million atrofida bo'lib, premyeradan so'ng dunyo bo'ylab 500 milliondan ziyodroq mablag' yig'di. Zombi filmlariga komediya joyi aralashganini ko'rganmisiz? Yoki bo'lmasam, hech bo'lmaganda ujus film tomosha qilayotganingizda tabassum qilganmisiz? Mayli, mavzudan yiroqlashmayman. Men hozir sizga namoyish etmoqchi bo'lgan filmda birozgina bo'lsa-da mana shunday joylari bor. Demak, top 10-talikdagi 9-chi o'rin. Qo'rquv sayyorasi. Qo'rquv sayyorasi 9-chi o'rinda. 2007 yilda ekranlarga chiqqan ushbu filmdagi bosh rolni Rose McGowan, Freddy Rodriguez, Jeff Fay, Michael Biehn va Josh Brolin va Bruce Willis kabi aktyorlar ijro qilgan. Texasdagi qishloqlardan birida raqqosa bo'lib ishlaydigan Cherry Darling o'z kasbini o'zgartirmoqchi bo'ladi. O'sha paytda tilba leytenant Maldon boshchiligidagi harbiylar va Abby ismli maniak zaharli gazni yetkazib berish bo'yicha kelishuv tuzadilar. Ammo Abby va Maldon o'rtasidagi kelib chiqqan nizo otishmaga aylanib, gaz balonlaridan biriga shikast yetadi. Buning natijasida zaharli gaz havoga tarqaydi va shahardagi odamlarni qonxo'r zombi
zombiga aylantirib qo'yadi. Zombilar hujumi natijasida Cherry avariyaga uchrab bir oyog'idan ayriladi. Endi u ushbu oyog'i o'rniga qurol o'rnatib oladi va zombilarga qarshi kurashadi. Qo'rquv sayyorasi filmi 2007-yilda prokatlarga chiqadi. Ujiz, fantastika, jangari, thriller, sarguzasht va albatta komediya janridagi ushbu kartina o'sha paytda dunyo bo'ylab 10 million dollardan ortiq mablag' yig'gan. Pontalikdan 8-inchi o'ringa yetib keldik. Men afsonaman. Ha, zombilar ham afsona bo'la oladi, qachonki ular filmda bo'lsa. Ana shunaqa. Men afsonaman filmi 8-inchi o'rinda. 2007-yilda namoyish etilgan Francis Lawrence'ning Apokalipsis jangari thriller filmi 150 million byudjeti bilan 600 million dollarga yaqin kassa qilgan. Virus tarqalish natijasida dunyoning yarim aholisi yo'q bo'lib ketadi. Qolgan yarmi vampirlarga aylanadi. Oradan 3 yil o'tib, AQSh armiyasi virusologi Robert Neville virusga qarshi immunitetga ega yagona odam epidemiya sabablarini o'rganishga harakat qiladi. U turli kemiruvchilar bilan tajriba o'tkazib, virusga qarshi vosita qidiradi. Uning oilasi evakuatsiya vaqtida halok bo'lib, yagona do'sti Samantha ismli kuchugi bilan qolgandi. Neville o'z qonidan namuna olib, zararlangan ayolni davolashga harakat qiladi. Ammo barchasi foydasiz. Keyingi kuni u tuzoqqa tushganda, kuchugi virus yuqtirib oladi va Neville uni o'ldirishga majbur bo'ladi. Neville oxir-oqibat virusga qarshi dorini topadimi yoki uning o'zi ham zombilar qurboniga aylanadimi? Filmni ko'rsangiz, barchasini bilib olasiz. Diqqat qiling. Siz uyqudan uyg'ondingiz, lekin atrofingizda tirik insonlar emas, balki o'lik insonlar turibdi. Ha, bunday tongga siz albatta o'liklar tongi deya nom berasiz va filmning nomi ham mana shunday. 7-chi o'rinda O'liklar tongi filmi. 2004-yilda Kanada, Yaponiya, AQSh hamda Fransiya tomonidan ishlangan filmda zombi apokalipsisidan so'ng omon qolgan insonlar taqdiri haqida. Ular yirik savdo markazida tirik o'liklardan yashirinib o'z jonlarini saqlashadi. Ular zombilarga qanchalik uzoq qarshilik ko'rsata olishadi? Film avvalida Anna ismli hamshira bemorlardan biridagi tish izlaridan qolgan jarohatni shifokorga ko'rsatadi. Bemorning holati esa borgan sari yomonlashib boradi. Anna radioda insonlarga qarshi tajovuzlar haqida eshitadi, ammo e'tibor bermaydi. Ertasi kuni Annaning turmush o'rtog'i Luisni qo'shni qizcha tishlab oladi. Shundan so'ng Luis ham zombiga aylanadi. Anna undan qochib ketadi. Yo'lda unga bir guruh sog'lom odamlar duch keladi. Ular birgalikda savdo markaziga yashirinadilar. So'ngra portdagi kema yordamida orolga suzib o'tmoqchi bo'ladi. Bungacha ulardan ayrimlari zombilar qurboni bo'lgandi. Endi Anna va yana sanoqli odamlargina tirik qolgandi. Biroq yo'lda ularga ham zombilar galasi hujum qiladi. Filmga jami 26 million dollar mablag' sarflangan bo'lib, umumiy daromadi 102 million dollardan oshadi.
top 10'likdan 6-chi o'ringa navbat yetib keldi. Koreyaning haqiqiy fantastik va qo'rquv janriga asoslangan filmi. Pusanga poyezd yoki bo'lmasa Pusanga ketayotgan poyezd. Tarjimasi ikki xil, lekin voqealiklari esa bir xil. Pusanga poyezd filmi. Su An ismli qizaloqning ota-onasi ajrashib ketadi. Bir kuni uning otasi qizining tug'ilgan kunini nishonlash uchun sobiq turmush o'rtog'ini oldiga bormoqchi bo'lishadi. Ular poyezdga o'tirganda butun Koreyada noma'lum virus tarqaladi. Buning natijasida millionlab odamlar tajovuzkor zombiga aylanib qoladi. Ulardan biri poyezdga chiqib olishi ortidan virus butun vagonga tarqaladi. Keyinroq uning otasi Sok U yuz bergan fojiada u ishlayotgan kompaniya ham aybdor ekanini bilib qoladi. Harbiylar mamlakat janubida xavfsiz hudud yaratishgandi. Sok U qizi Su An bilan o'sha yerga otlanadi. Ammo kutilmaganda Sok U'ni zombi tishlab oladi. Biroq u qizini mashinist kabinasiga qamab o'zini poyezddan tashlaydi. An Su esa harbiylar qo'rqlayotgan hududga sog'omon yetib boradi. Janubiy koreyalik kino ijodkorlar tomonidan 2016-yilda yaratilgan zombilar haqidagi filmga 8,5 million dollar sarflanadi va u butun dunyoda namoyish etilib, 93 millionga yaqin pul yig'adi. Yirmi sakkiz kun o'tib, ushbu nomni eshitgach, siz 28 kun mobaynida zombilar haqiqiy hayotga aralashishini sezishingiz mumkin. Lekin film voqealiklari unday emas. 28 kun ichida nimalar bo'lishi hatto bizni xayolimizga ham kelmagan. Shunday qilib, top 5 dalik eng kuchli filmlar va 5-chi o'rin 28 kun o'tib. 5-chi o'rinda 28 kun o'tib kartinasi. Xarobadan chiqqan millioner filmini eslasangiz kerak. Ushbu filmni ham ana o'sha rejissyor Danny Boyle 2002-yilda suratga olgan. Britaniya filmi ujas, fantastika, triller va drama janrlarida ishlangan. Yashil ekstremistlar guruhi maymunlar saqlanadigan tadqiqot markaziga bostirib kirishadi va maxfiy laboratoriyadan virus bilan zararlangan maymunni chiqarib yuborishadi. Bir necha soniya ichida qon orqali yuqadigan halokatli virus bir zumda infeksiyaga olib keladi va har qanday tirik mavjudotni qonxo'r yirtqichga aylantiradi. 28 kun o'tib butun Britaniyani dahshatli epidemiya qamrab oladi. Kimlardir boshqa joyga ko'chib ketadi, boshqalar tirik qolish maqsadida xavfsiz joy qidirishadi. Virusdan omon qolganlar esa harbiylar bilan birgalikda tashlandiq uyda yashirinishadi. Tomoshabinlar film davomida yuzaga kelgan vaziyatga qaramasdan insonlarning o'zaro munosabatlaridagi qarama-qarshilikka ham guvoh bo'ladilar. Ushbu film 8 millionlik byudjet bilan deyarli 88 millionga yaqin mablag' yig'adi. Kuchli beshtalikdan 4-chi o'ringa yetib keldik. Demak, 2009-yilda suratga olingan film Zombieland. Ha, haqiqiy zombilar olamiga tashrif buyurish vaqti keldi. Marhamat. 2009-yilda ishlangan Zombieland filmi reytingimizning 4-chi o'rinda.
AQShda zombilar hujumidan so'ng bir guruh tirik qolgan insonlar zombilarga qarshi kurashib, sohildan sohilga ko'chib yurishadi. Xavfsiz hudud izlab ko'ngilochar parkda to'xtashadi. Ular bu yerda xavfsizlikda bo'lamiz deb o'ylashgandi. Chunki hali u yerga zombilar qadami yetmagandi. Ammo filmda Columbus, Tallahassee ismli yigitlar va opa-singillar Vichet va Little Rocklarning zombilar hujumidan omon qolishga bo'lgan kurashlari aks etgan. Kino yakunida esa ular zombilarni yenga olisha olmasa-da, har qalay o'z jonlarini saqlab qolishadi. Ujus thriller va komediya janrlarida tasvirga olingan filmga 23.6 million dollar sarflanadi va film 5 barobar o'zini oqlaydi. Kartinada xushatli sahnalar qatori kulgili hodisalarga ham boy. Tomosha qilib ketgan vaqtingizga achinmaysiz. AQSh va Italiya kinoijodkorlari tomonidan suratga olingan yana bir nom ostidagi O'liklar tongi filmi. Ha, bu boshqa filmga ham o'xshash, lekin tarjimai holi bizga mana shunday yetib kelgan. Nima ham derdik, nomlarga e'tibor bermaymiz, biz shunchaki syujetga nazar tashlaymiz. AQSh hamda Italiya kino ijodkorlari tomonidan suratga olingan O'liklar tongi nomli yana bir film. Ushbu film zombilar apokalipsisidan omon qolib, yirik savdo majmuasida jon saqlaydigan insonlar guruhi haqida hikoya qiladi. Savdo markazidagi odamlar har tomondan zombilar qurshovida qolishgan bo'lsalar-da, vaqt o'tishi bilan asosiy muammo zombilar emas, odamlar ekani oydinlashib boradi. Telestudiya boshlovchisi Fran, uning turmush o'rtog'i uchuvchi Steven va yana 2 nafar maxsus vazifa larni bajaruvchi politsiya otryadi jangchilari Roger va Peter. Ular birgalikda vertolyotda qochib savdo majmuasiga qo'nishadi. Biroq majmuaning ichi zombilar bilan to'lgandi. Ammo ular qarshisida ongli hamda virus bilan zararlanmagan yana bir odamlar to'dasi paydo bo'ladi. Ular o'z nafsi yo'lida hech narsadan qaytmaydigan talonchilar to'dasi edi. Film so'ngida Fran va Peter omon qolib bu yerni vertolyotda tark etishadi. 1978-yilda ishlangan O'liklar tongi kartinasini George Romero ujus filmlar ustasi Dario Argento bilan hamkorlikda suratga olgan. Mazkur film ikkinchi ammo O'liklar tongi seriyasidagi filmlar ichida eng yuqori baholangani bo'ldi. Uning byudjeti 1.5 million dollardan tashkil qilingan. Butun dunyo bo'ylab esa 66 million dollar mablag'i yiqqan. Tanqidchilarning fikricha ushbu kartina zombilar haqidagi eng qiziqarli va hayajonli film deb topiladi. Diqqat qiling, Ekspert Media kanali a'zolari e'tiboringizda ayni vaqtda kino sharh loyihasi va bizda ikkinchi o'rin. Zombiga ism berganmisiz aka? Ism bermasmisiz? Umuman. Lekin bizda kino ijodkorlar zombiga ism berishgan. Shon ismli zombi. Shon ismli zombi 2004-yilda AQSh, Britaniya va Fransiya hamkorligida tasvirga olingan kartina 29 yoshli Shon haqida. U savdo bo'yicha oddiy sotuvchi konsultant bo'lib ishlaydi. Uning ishlari orqaga keta boshlagandi. Shon uydagilar bilan tez-tez tortishib qoladi. Qiz o'rtog'i ham tashlab ketadi. Umuman olganda Shon o'z hayotida og'ir damlarni boshdan kechirayotgandi. Bu ham yetmagandek, g'alati grippga o'xshash epidemiya tarqalgandi. Mana shu yerda kino qahramoni Shonning toqati toq bo'lib, do'sti Ed bilan birga bel kurak gurzalarni olib yaqinlarini qutqarish uchun zombilarga qarshi urush e'lon qiladi. Edgar Wright suratga olgan mazkur film zombi komediya janrida ishlangan. Suratga olish ishlari Londonda bo'lib o'tadi va film premyerasi 2004-yilning 29-martida namoyish etiladi. Umuman olganda filmga tomoshabinlar ijobiy munosabat bildiradilar. 6.1 million dollarlik byudjeti bilan butun dunyo bo'ylab 30 million dollar daromad qiladi. Shuningdek, BAFTA taqdimotida ikkita nominatsiya bo'yicha ham taqdirlanadi. Channel 4 ro'yxatida eng yaxshi 50
beşta kino komediya ichida uchinchi o'rinni egallaydi. Va nihoyat kulminatsion daqiqalarga yetib keldik. Zombilar filmini yakunlab beradigan eng kuchli film. 1968-yilda suratga olingan film. E'tiboringizda naqd 2 film Murdalar tongi deya nom oldi. Lekin bilasizmi, buning aksi bo'lgan film bor. Ana endi Tirik murdalar kechasi. Bizning birinchi o'rnimizda. Marhamat. Va nihoyat zombilar haqidagi filmlar 10-taligini 1968-yilda ishlangan Tirik murdalar kechasi birinchi o'rinda yakunlab beradi. Barbara va uning akasi Johnny chekka qishloqda joylashgan qabristonga kelishadi. To'satdan qabrlardan murdalar tirilib, ularga hujum qiladi. Barbara yaqin atrofdagi uydan panoh topadi. Undan tashqari Ben, Gary va Helen Cooperlar ham, qizlari Karen va yana boshqalar ham xavfdan yashirinishadi. Biroz o'tib esa ular infeksiya ko'lami kengayganligini bilishadi. Virus esa NASA astronavtlari tomonidan Veneradan ko'tarilgan kosmik kemaning radiatsiyaga uchragan apparati aybdor ekani ma'lum bo'ladi. Ular uyni qanchalik tark etmoqchi bo'lsa-da, shunchalik muammolar girdobida qolib ketishadi. Kino davomida ulardan ayrimlari tirik murdalarga aylanadi. Tirik murdalar ichidan chiqishga qanchalik urinishmasin, barchasi zoya ketadi. Ushbu film 1968-yilda ishlangan bo'lib, zombilar haqida ishlangan eng yaxshi va birinchi kartinalardan hisoblanadi. Qiziqi shundaki, ujiz filmlar ustasi mustaqil rejissyor George Romero filmining byudjeti atigi 114 000 dollarni tashkil qiladi. Ammo ushbu film dunyo bo'ylab 30 milliondan ko'proq daromad olib keladi. Ana shunaqa gaplar. Ekspert Media kanali a'zolari, e'tiboringiz markazda kino sharh loyihasi bo'ldi va Kamin Anvarbek Abdullayev esa sizlarni eng sara qo'rqinchli filmlar bilan tanishtirib o'tdi. Bizda oldinda rejalar hali bisyor. Like va kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishni unutmang. Ko'rishguncha omon bo'ling.